magazinida bizdan bugundan boshlab optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Miraksizdir Semir Tradiyollarga aksiyani bombas 900 rubldan qo'yganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qo'yganmiz. Tanangizda ishlatganingizda hech qanaqa zarar shayni bermaydigani bu. Semir Tradiyollarimizdan 900 rubldan bo'lib ketdi aksiyani bombasi. Qolaversa Fazor, Bolsherniy Babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Tanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarga zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqinglar. Assalomu alaykum barcha-barchalarga. Juma ayyomingiz muborak bo'lsin. Maxsus Vodiy bozor uchun İlahım tez gününde, cuma günlüğüydü, Allah da bayitdi de cuma namazlarını okut, daha ful işi nasip ise mert şeylerden Allah razı olsun. Rahmat taniganingiz uchun Alloh rozi bo'lsin. Qabul bo'lsin. İnşallah, inşallah. Rahmat.